assalomu alaykum efirda fakt va fikr ko'rsatuvining 18 soni va men bobomurod abdullayev o'zbek xalq tarixida adolatli sulton va xonlar shu qadar kam bo'lganki millat ular haqida asosan ertak va afsonalar to'qib odil hukmdor kelishi haqida orzu qilgan xolos bir necha yuz yil davomida ayniqsa oxirgi 700-800 yil davomida erk va adolat nimaligini bilmay yashagan xalqimiz podshoh faqat g'ayritabiiy hodisa va kuchlar natijasida yoki bo'lmasa qandaydir afsonaviy maxluqotlar ko'magida kelishiga chin dildan ishonib kelgan ertak va afsonalarimizga e'tibor bersangiz xalq kutgan odil hukmdor yo daryoda oqib kelgan sandiqning ichidan chiqadi yoki bo'lmasa bunday hukmdorni humoga o'xshagan qandaydir afsonaviy ya'ni hayotda mavjud bo'lmagan qush osmondan tashlab ketadi bu afsona va ertaklarning hammasi odil hukmdor xalqning istagi yoki talabi bilan emas balki xalqqa bog'liq bo'lmagan mo'jizaviy hodisa yoki mahluqotlar yordamida keladi degan yolg'on g'oyaning ustiga qurilgan ijoddir yolg'on ustiga qurilgan bunday ertak va afsonalarda hattoki zolimlarni ham xalqning o'zi emas qandaydir tarvuzning ichidan chiqqan arilar yoki mo'jizaviy ur to'qmoq jazolaydi bunday syujetlarning negizida olomon siz zulm va zolimga qarshi hech narsa qilishingiz shart emas hammasini mo'jizaviy arilar va ur to'qmoqlar hal qilishadi sizdan tomoshabin bo'lib turish talab etiladi xolos degan aldamchi targ'ibot yotadi xalqning zehniyatiga salkam ming yil davomida singdirib kelingan mana shu yolg'onlar bugun yigirma birinchi asrda ham o'z so'zini aytmoqda aynan mana shu zehniyat tufayli xalqimiz rus bosqiniga ham stalin va karimovning qatag'onlariga ham indamay keldi ana shu buzuq zehniyat tufayli o'zbek jamiyatining aksar qismi bugun ham o'z taqdirini hal qiladigan masalalarda loqaydlik va tomoshabinlik qilishda davom etmoqda bugun qidrnazar olloqulov o'z partiyasiga zarur yigirma ming imzoni ham aynan shu zehniyat va undan kelib chiqadigan loqaydlik natijasida yig'a olmayapti vaholanki bu ishlarning hammasi xalqning o'z qo'lida boshiga adolatli hukmdorni olib kelish ham xalqning o'z qo'lida hattoki adolatsiz hukmdorni adolatli qilish ham o'zbekning o'z öz qo'lida lekin bu haqiqatlarni ko'pchilik o'zbeklar haligacha bilishmaydi nahotki zolim hukmdorni odil hukmdorga aylantirish ham xalqning o'z qo'lida bo'lsa albatta xalqning o'z qo'lida bunga yaqin tarixda ham yaqin hududlarda ham misollar ko'p demak hukmdorlar qachon adolatli bo'lishadi bugungi ko'rsatuvda shu savolga javob izlaymiz har qanday millat siyosiy uyg'oq zukko jips va shijoatli bo'lsa har qanday adolatsiz hukmdorni tavbasiga tayantirishi yoki iste'foga chiqarishi mumkin bunga yevropa va osiyo mamlakatlarining yaqin tarixida misollar to'lib yotibdi faktlar sari safarimizni polshadan boshlaymiz 2017 ming o'n yettinchi yil iyul oyida polsha bo'ylab bir necha 10 ming kishilik norozilik namoyishlari boshlanib ketdi bunga sabab polsha prezidenti Andrzej duda va parlamentdagi hukmron закон и ya'ni qonun va adolat partiyasining qo'shma antikonstitutsion tashabbusi bo'ldi bu tashabbusga ko'ra mamlakat oliy sudi va boshqa sudlarning rahbarlarini tayinlash huquqi adliya kengashidan olinib to'g'ridan to'g'ri tuğru parlamentga va prezidentga topshirish ko'zda tutilgan edi polsha adliya kengashi hakamlar kengashi parlamentning quyi palatasi yuqori palatasi va və prezident vakilidan tashkil topadi ikki ming o'n yettinchi yil iyul oyiga qadar polshada hakamlarni tayinlash vakolati adliya kengashi a'zolariga berilgan edi u yerda ustunlik hakamlar kengashidan kelgan vakillarda bo'lib kelgan ikki ming o'n yettinchi yil iyul oyida esa prezident anjey duda va prezident prezidentparast ya'ni dudachi bizning tilda dodachi zakon i справедливость partiyasi esa bu vakolatni adliya kengashidan tortib olmoqchi bo'lishgan polyaklar bu yangilik ertaga boshiga musibat bo'lishini darrov tushunishgan chunki faqat prezident va uning cho'ntak partiyalari tomonidan tayinlanadigan sudlar hukumatning buyurtmalarini bajarib odamlarni nohaq qamashni yo'lga qo'yishi aniq edi shuning uchun polshada xalq bu oqibatlarning oldini olish uchun ko'chalarga chiqdi norozilik namoyishlariga chiqqan polyaklar antikonstitutsion qonun loyihasini muhokamaga kiritgan zakon и справедливость partiyasining rahbari yaroslav kachinskiyni shimoliy koreya diktatori kim chen inga qiyoslab karikaturalar chizishgan natijada prezident duda ham parlamentdagi hukmron zakon и справедливость partiyasi ham yangi qonun loyihasini muhokamadan olib tashlashga majbur bo'lishdi ya'ni polyak xalqi mustaqil sudlar ustidan o'z nazoratini o'rnatmoqchi bo'lgan prezidentni va parlamentni adolatli bo'lishga majbur qildi xalq o'zidan ketib qolgan prezident va hukumatni birgalashib ommaviy tarzda norozilik bildirib joyiga o'tkazib qo'yganiga osiyoda ham misollar ko'p eng yorqin voqealardan ikkitasini janubiy koreyadan keltiraman birinchi misolda koreyaliklar aqshdan yuqumli kasallikka chalingan mol go'shti importiga ruxsat bergan hukumatni tavbasiga tayantirishgan ikkinchi misolda esa janubiy koreya xalqi folbin dugonasi vositachiligida pora olib yurgan prezidentni iste'foga jo'natib qamashga erishgan ikki ming yettinchi yilda janubiy koreya hukumati aqshda yetishtirilgan mol go'shti importini taqiqladi chunki bu go'shtda quturish kasalligiga olib keladigan bakteriyalar borligi haqida xabarlar tarqalgan edi lekin oradan bir yil o'tgach ya'ni ikki ming sakkizinchi yil o'n sakkizinchi aprel kuni janubiy koreya hukumati bu taqiqni olib tashlaganini e'lon qildi shundan so'ng janubiy koreyadagi mustaqil ommaviy axborot vositalari muxolifat va nodavlat notijorat tashkilotlari hukumatning bu qarori millat sog'ligiga jiddiy xavf tug'dirish haqida bong ura boshlashdi natijada janubiy koreya toshkenti seul va boshqa yirik shaharlarda odamlar norozilik namoyishlariga chiqa boshlashdi iyun oyining boshlarida ommaviy noroziliklardan cho'chib qolgan hukumat aqshda yetishtirilgan mol go'shti importini qaytadan taqiqladi lekin koreyslar bu bilan tinchib uylariga kirib ketishdan bosh tortishdi endi ular namoyishlarda xoin hukumat iste'foga yo'qol degan talablarni qo'ya boshlashdi natijada ikki ming sakkizinchi yil o'ninchi iyun kuni hukumat iste'foga chiqishga majbur bo'ldi prezident li myon bakning butun hukumat iste'fosini qabul qilishdan boshqa chorasi qolmagan edi oradan to'qqiz yil o'tib ikki ming o'n yettinchi yil mart oyida tinib tinchimas koreyslar o'z prezidentini nafaqat iste'foga balki qamoqqa ham ravona qilishdi lekin koreyslarning ommaviy noroziliklari ikki ming o'n oltinchi yil kuzida boshlangan edi norozilik namoyishlariga esa jtbc kabel televideniyasi jurnalistlarining surishtiruvi sabab bo'lgan edi telejurnalistlar qo'liga seuldagi mehmonxonalardan birining axlat qutisiga tashlangan bir planshet kelib tushadi uning ichida 2012-2014 yillardagi hukumatning 200 ta maxfiy hujjati shu jumladan amaldagi prezident pakkinxye nutqlarining 44 ta qoralamasi bor edi planshetdagi yozishmalardan ma'lum bo'lishicha prezidentning ana shu 44 to'rt nutqi matnini uning Volbin dugonasi chixfe sun sil tahrir qilib bergan bundan tashqari prezident pakkinxyo o'zining folbin dugonasi orqali samsung hyundai sk group korean airlines va lotte group kabi yirik kompaniyalardan pora olib yurgani ham ana shu planshetdagi yozishmalardan ma'lum bo'ladi prezident xonim porani to'g'ridan to'g'ri o'zi emas folbin dugonasi chvessiga qarashli mir va ky sport jamoatchilik jamg'armalari orqali olgani oshkor bo'ladi jtbc telekompaniyasining sensatsion ko'rsatuvi efirga uzatilgach janubiy koreyadagi faollar oyoqqa qalqishadi va ko'chalarga chiqishadi ular poraxo'r prezident pakkinxoning iste'fosini uning folbin dugonasi chife sun silning qamalishini talab qila boshlashadi bir necha yuz ming kishilik mitinglardan tizzalari qaltirashni boshlagan prezident qilmishidan pushaymonligini aytib xalqdan kechirim so'raydi lekin koreyslar pakkinxening uzrshunosligi ortida siyosiy hiyla yotibdi degan fikrga borishadi norozi xalq poraxo'rning uzri xudosizning xudojo'yligidek gap degan shiorlar bilan mitinglarni davom ettirishadi ikki ming o'n oltinchi yil to'qqizinchi dekabr kuni janubiy koreya milliy majlisi ya'ni parlamenti prezidentga impichment e'lon qilib uning vakolatlarini to'xtatdi 2017 ming o'n yettinchi yil o'ninchi mart kuni mamlakat konstitutsion sudi bu qarorni ma'qulladi va prezidentni rasman iste'foga chiqardi shundan so'ng mamlakat bosh prokuraturasi pak pakkinye va sun chesula ustidan jinoiy ish ochib ularni hibsga oldi sirtidan muloyim xonim aslida esa ashaddiy poraxo'r pak kiny faqat xalqning talabi bilan tavbasiga tayangan edi agar xalq oyoqqa qalqmaganida u mamlakatni talashda davom etishi aniq edi uzoq sharqdagi do'stlarimizdan yaqin qo'shnilarimizga o'tamiz qirg'iz qo'shnilarimiz sirtidan beozor dehqondek ko'ringan o'z prezidenti soronbay jienbekov ham aslida piini yorgan qallob ekanini o'tgan yil oktyabr oyida bilib qolishdi va ko'chalarga chiqishdi soronbay jienbekov 2020 yil oktyabr oyidagi parlament saylovlarida siyosiy qalloblikning boshida turib parlamentga faqat prezidentparast cho'ntak partiyalarni sun'iy ravishda olib kirgani ma'lum bo'ldi prezident saronbay jeenbekovning topshirig'i bilan saylovlarda ovozlar soxtalashtirilgan buning natijasida saylovlarda birimdik mekanim qirg'iziston qirg'iziston va butun qirg'iziston kabi dodachi partiyalar g'alaba qozongan edilar keyin nima bo'lganini yaxshi bilasiz mamlakatda norozilik namoyishlari boshlanib ketib qirg'izlar saylov natijalarini bekor qilishdi va qo'zichoq suratida bo'rilik qilmoqchi bo'lgan jeenbekovni iste'foga chiqarishdi e'tibor bergan bo'lsangiz polyaklar ham koreyslar ham hattoki yon qo'shnimiz qirg'izlar ham ko'chalarga elektr yoki gaz so'rab emas adolat so'rab chiqishgan ular prezident yoki parlament amalga oshirmoqchi bo'lgan yoki oshirib bo'lgan qandaydir firibgarlik yoki jinoyatga qarshi oyoqqa turishgan ko'chaga chiqsa ham faqat o'z maishiy ehtiyojlari uchun chiqadigan o'zbeklar o'zlarini yetti o'lchab bir kesadigan aqlli va ehtiyotkor xalq deb hisoblashadi bunday vatandoshlarimiz siyosiy masalalarda ham oyoqqa ko'tarilaveradigan polyak koreys va qirg'izlarni esa o'ylanmasdan ish qiladigan tentaklar deb hisoblashadi lekin do'ppini yerga qo'yib o'ylab ko'raylikchi o'zbeklarning ehtiyotkorligi va aqlliligi o'zbeklarga nima beryapti polyak koreys va qirg'izlarning tavakkalchiligi va qo'shtirnoq ichidagi tentakligi ularga nima beryapti ana shu tavakkalchiligi tufayli qirg'izlarning na elektri o'chadi na gazi kesiladi qirg'izistonda elektro energiyaning narxi so'nggi marta 2017 yilda arzimagan 10% ga oshirilgan navbatdagi narx oshirilishi 2022 yilga belgilangan ya'ni qirg'izistonda elektr energiyasi narxi har 5 yilda bir marta unda ham atigi 10 foizga oshiriladi o'zbekistondachi elektr energiyaning narxi ikki ming o'n yildan beri necha marotaba va necha foizga oshirildi nega yetti o'lchab bir kesadigan ehtiyotkor va aqlli o'zbeklarning elektr qish kunlari ham yoz kunlari ham tinimsiz o'chiriladi shumi ehtiyotkorligimiz ortidan topayotgan foydamiz endi aytingchi ehtiyotkor xalqlar yaxshi erkin yashayaptimi yoki ya tavakkalchi xalqlarmi siyosiy jasorat va shijoat borasida hattoki yon qo'shnilarimiz qirg'izlardan ham ortda ekanligimizni tan olishga o'zimizda kuch va iroda topa olamizmi ustimizdagi adolatsizliklarga o'zimiz özümüz, o'zimizning qo'rqoqligimiz va shijoatsizligimiz sababchi emasmi adolatsiz hukmdor va hukumatlar faqat xalqning uyushgan talabi bilan adolatli bo'lishi yoki tavbasiga tayanishi mumkin yig'i sig'i va iltimoslar bilan zolimlar na adolatli na insofli bo'lishadi adolatsiz hukmdor va hukumatlarni adolatli bo'lishga faqat polyaklar koreyslar va qirg'izlarga o'xshagan siyosiy jasur shijoatli uyushgan va tavakkalchi xalqlargina majbur qila olishadi ehtiyotkor xalqlar esa ehtiyotkorona azob va zulm chekib yashashga mubtalodirlar bunday xalqlarning erkagu ayoli zolim hukmdorni qarg'ashdan va odil hukmdor kelish haqida orzu qilishdan nariga o'ta olishmaydi lekin tarix shuni ko'rsatadiki birgina qarg'ish va orzu bilan hech narsaga jumladan adolatli hukmdor kelishiga ham erishib bo'lmaydi faktlarni o'rganing va fikr qiling